Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Sprinter minaman deganlarga albatta Sprinter avtomobillari, Mercedes Vito minaman deganlarga albatta Mercedes Vito avtomobillaridan syomka qildik. Eng qizig'ini aytib o'taman. 5000 dollar to'lov qilasiz, 7 oygacha variantga qo'yib beradigan Sprinter avtomobil bor. Zudlik bilan sotiladi 5% ga. Pul naq, срочно kerak deyapti, o'shaning uchun aloqaga chiqinglar, videoni oxirigacha ko'rsalaring. Ya'ni biz qo'ygan mashinani bemalol ko'rishlaring mumkin. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. 5000 dollar oldindan qolgan 7 oyga variant. Sprinter avtomobili. Akalar, ukalar, opalar, singillar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiyaning istalgan shahrlariga ota-onalarimizni, yaqinlarimizni sizlarga rahmat bog'layman degan jigarlar uchun elektronik naborlarimiz, elektronik ustoz jaynamozlarimiz hamda shunaqa chiroyli sizlar xohlagan rangingizda naborlarni tayyorlaganmiz. Plus bunga qo'shimcha Kaba maketi tushirilgan naborimizni ham tayyorlaganmiz. O'zbekiston, Tojikiston farqi yo'q. Qayerdan bir zakaz beradigan bo'lsangiz, inshaalloh shunaqa bir naborlarni yetkazib berish xizmatimizni yo'lga qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqaga chiqish uchun faqatgina Telegram nomerlarimizni pastga yozib qoldiramiz. Telegramdan bog'lansangizlar, inshaalloh shunaqa bir chiroyli naborlarni oila a'zolaringizga yetkazib, ko'ngli ko'tarib, albatta bir duo sinovda sharakat qilamiz. Musofir yurtlarda, Rossiya, Koreya farqi yo'q. Qayerdan bo'lsa ham, albatta zakazlarni qabul qilib, yetkazib beramiz inshaalloh. Hammalarga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. 2014 yil Changan minaman deganlarga Changan avtomobilini 2 eshiklisidan bort uzunligi 2.70 ligida. Ramalarini ham bir boshdan ko'rsatib. Qancha urgan bu? 216 000. Rezinkasi bor ekan-a? Tayyor, tashlangan. Polilar qo'yilgan, chixol, luks konditsioner va albatta prostoy 69 sali motorda. Qancha urgan bu? Yurgani? Yurgani qancha? 216 000 yurgan albatta. Metallari bor. Ramaz butun. Metani bor. Mosdan ovoz chiqmaydi. Motor korobka yaxshi, a? Hadoylar qilib qo'yilgan. Tenti bormi? Tent yo'q. Faqat ruxsat bor, a? Tent topib beramiz, deb. Xohlovchilar bo'lsa, tentini ham topib beramiz. U addenni to'liq qiladi unga. Bo'ldi. Kraska bo'lib, udar bo'lib, kaltaygan joylari? Oldi toza. Orqachi? Orqa qilingan. Endi bu baribir qilinadi, chunki yuk toshiladi, albatta shilinadi, boshqa narsa bo'ladi. Chiroyli ko'rinish uchun, albatta bozorga chiqish uchun buni bezab qo'yiladi. Nech pul? 8000 tushib beramiz. 8 dan tushib beramiz, kami bor. Bozor narx qildimmi? Bozor so'rab-so'rab ketyapti. So'rab-so'rab ketyapti. 5000 dollar puli borga? Bir oy, bir yarim oyga. Kelishamiz, a? Telefon nomer? 94-lik. 446. 446. 99 89. 99 89. Narx pulga qanchaga berib yuboramiz? 7 bilan 7 ham durasiz. 7 ni tepasida ekanda. Bo'ldi. Mashinamizni keltirak yo'q. Ha, xohlovchilar bo'lsa 19 bor. Ha, 19 bormi? 19 20 bor, dubl kabinali. Bo'ldi. Dubl kabinali 19 ga 20 si bor ekan. Albatta unga ham aloqaga, mana shu nomerga chiqsalaring, ikkovi bitta bo'laveradi, ha? Bo'ldi. Chili buni ekan. 88. Nuqul shunaqa mashina chiqarsa, mana nima qilasiz bu qaytadan topasiz bunaqa tiniqlarni? U chaqiradi. O'zimiz boshqatdan qilamiz. Qayta jihoz qilib tayyorlaysiz buni, joyiga qo'y. 88-yilda ishlab chiqarilgan. Mersi buqalardan olaman deganlarga mana takillashtirib ko'rasiz bemalol. 308 di. Balon holatlari ham yaxshi. Moyrasot bormi aka bunda? Yo'q. Moyrasot yo'q-a? Balon yangimi? Yangi. Olti oy ham yangimi? O'rtacha. O'rtacha, endi rabochiy. Shumka hamma. Ha, shumkasi ham bo'lgan. Chexollar mana qadalgan. Polni tom qismlarigacha bo'lgan ekan. Bitta magnitofonni qo'yib, tagiga kolonkani qo'yib, gups-gups qilib yuraverasiz. Qo'sh balon, eng qizig'i, qo'sh balon. Bu konteyner. Konteyner tagi polagana, u ham konteynerdagi. Og'ir juda yaxshi materialdan bo'ladi, ya'ni og'ir yukka chidamli bo'ladi. Rama holatlari kesilmagan, svarka bo'lmagan. Mana qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Moslarda ovoz yo'q aka. Endi ba buni tayyorlaysiz. Nima haliga ayb bilan tayyorlamasangiz kerak. Yukka moslangan, a? 5 tonna. A 5 tonna ko'taram aka. 5 tonnaga moslab qo'yilgan mana.
Moshinaga to'g'risi o'zapa yuklagan xijolat bo'lasiz dengali. O'tqigan xijolat bo'lasiz. Shu darajada tayyorlab qo'yishgan. Shumkasigacha qilib qo'yishgan. Shtoba shum kirmasligi uchun. To'g'rimi aka? Gidralik. Ha, rol gidralik mana, metan sunupka bo'lgan, antifriz. Ha. Antifriz. Motorimiz 617. 617. 617 sem? Birinchi qallardan. Birinchi qallardan. Bu rasxoti yo'qmi axir? Yo'q, yo'q, umuman rasxoti. Rasxoti yo'q. Hozirgi momentda narxi qancha bo'lyapti? Yopib ko'rasiz. 9,5 ming so'rayapti. 9,5 ming so'rayapti. Kelishtiramiz, xudo xolasa. 8 ming latipasi chiqaveradi. Ha, shu. Telefon nomeringiz? 99-lik 406 67 01 raqamiga aloqaga chiqishaveradi. Mashina qayerdagi hozir? Yaypan. Yaypanni mashinasi. Olidoq odam rasxot qilmaydi. Tentga ruxsat olib qo'yilganmi aka? Tayyor. Albatta, hammamiz uchun kerak bo'ladigan Travitin sexidan sizlarga bir chiroyli qilib syomka qildik. Ko'rishlaringiz mumkin, hammasini o'zlari tayyorlaydi. Magazindan olib kelmaysiz, o'zlari tayyorlab, siz istagan rangdagisini tayyorlab beriladi. Akalarimiz o'z xizmatlarini albatta sizlarga taklif etadi. Ishonarli, albatta zakasingizga qarab ustalari bilan o'zlari chiroyli qilib tayyorlab beradi. Undan tashqari, keyin bemalol cho'tkalab yuvishingiz mumkin. Umuman ko'chmaydi. Ishiga garantiya bo'ladi. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilsalaring bo'ldi. Afsona TV'dan chiqyapman desalaring, sizlarga albatta skidkasini qilib beradi. Tayyor holida tenti yo'qmi? Tenti yo'q. Kelsak tenti ham qilib beramizmi? Ha, sevaman. Kelsak tentini ham qilib beramiz aka mana. Xo'p, bozorda bo'lsa aka, sog' bo'ling. Aka, bu qancha bo'ldi? Ko'rdingizmi aka, bitta syomka qilsam ketdi mana. 11-2 ga sotilib turdinglar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan dubl kabinali Changan avtomobili, qo'sh balonli, ya'ni dubl kabinali. Albatta, buni ikki xili bor. Yakka balon, ya'ni yakka balonlisida ham dubl kabina bor. Mana bunga o'xshagani ham, dubl kabinada ham bor. Qo'sh balonlisida ham. Orqada metani bor ekan. Bu qancha yurgan, brat? 234 ming yurgan. Chixol kiydirilgan, albatta, rabochi chixol. Poli tashlab qo'yilgan magnitofoni bor. Mashinamiz albatta ancha baland. Bemalol nima deydi? Qarama qarshidagi chiroqlarda albatta ko'zingizga uncha tushmaydi. Bo'ldi aka, xo'p. Endi ketavering aka, bo'ldi. Qilib qo'ydik. Tepada bagajniki bor. Bu termizmi aka bu? Xo'p, metan nechtalik bu? 65-talikdan ikkita. Nima bo'la bo'lyapti? Mana ko'ringlar, tepasi ochiq ekan. Chorvaga zo'r ekan-da aka bu, ha? Chorva toshida qollarga juda yaxshi. Uzunligi qancha buni? 3 i 3 deyman, 2.5 270 mi bu? 270 resor dababka bo'lgan, ramas butun aka, ha? Rezinka? Yasam rezinka qo'yib qo'ysu. Holati. Aloqangiz hamz albatta qiziq bo'lsa. Nech pul endi aka bu? 10 ming. Balonlari yangimi aka bu? Yaroq. Yaqinda qo'yganmiz. 6 ta balon yangi. 6 ta balon yangi. Benzinga. 1 tonna, 2 tonna, 3 tonna olaveradi. 2 tonna odak. 2 tonna. Dokumentida. Demak, 3 tonna ham yuklasangiz bo'ladi. Endi qo'sh balonku, to'g'rimi? Narxi qancha deysiz? 10 ming. 10 ming dollar so'rayapsiz. Qancha qilishdi? Endi hali narx qilingan yo'q. Kelishasiz xullas, ha? Telefon nomer? 99-lik 905 1790 1 ga aloqaga chiqishaveradi. O'zingiz nomingizdan mashina? Ha, o'zim. Ha, bu nomerlarda. Udar bo'lib, katta yer, strashni joylari yo'q, ha? Xo'p bo'ladi aka, bozoringiz bersin. Ha, bir variant qila olmaymizmi? Bir 6000 puli borlarga o'z bozor qilganmi narx? Yo'q, endi birinchi marta chiqishimiz. Ha, birinchi chiqishingizmi? Ha. Birinchi chiqishingiz. 8000 naqsaniman deganlarga beramizmi? O'sha. Bo'ldi aka, lekin men bozorda toshli narxini aytib qo'ydim aka. Bagaji ham bor ekan aka, kak polojni. Bo'ldi. Chaklari ham butun, albatta. O'z minib yurgan bo'lsangiz, bab ishonarli bo'ladi. Sotilyaptimi bu? 2001, ha? 2001-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito avtomobili, albatta. Birinchi qillardan.
desek ham bo'laveradi. Mana holatlari. Vito minaman deganlar uchun albatta maxsus. Palaslar tashlab qo'yibsiz ichiga, ha? Palas. Palas bor. Ochib yuboring buni deb ochib yuboraylik. Motor holat, rol gidralik. Moy rasxot yo'qmi? Ha? Moy rasxoti? Yo'q. Yo'q, ha? Qancha yurgan bu? Bilmaysiz, ha? Bo'ldi. Mana. Nech pul? 8000 dollar, kami bor. Qanchani ko'rdi? Nech pul ko'rdi Bahor? Narx qilingan yo'q hali. Telefon nomeringiz? 33 lik. 077 06 raqamiga aloqaga chaqiringizlar. Albatta, Vito minaman deganlar bo'lsa, 2000-yildagi, ya'ni 2002-yildagi Mercedes Vito avtomobili qiziq bo'lsa, bir donadan like bosib qo'yinglar o'rtoqlar. Albatta, videolarimiz shunaqalari ham ko'paytirishga harakat qilamiz. Qancha bo'ldi? 6200. Yili necha? 88. 6200 dollarga sotildi mana. Yili necha buni? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito avtomobili. Bu gruzovoy mi aka? Zavodskoy? Qayta jihoz, ha? Oldin passajini bo'lganmi? Pasportga. Hozir endi dokumentalni bo'lgan. Pioner magnitofon, konditsioner bor. Qancha yurib qo'ydi aka bu? 467000. 467000 yurgan zapaskalari bor, mana tepalarini ko'ringlar. Xo'p. Uzunmi bu kalta? Uzunidan. Uzunidan aka, ha? Nechta tonna bosyapsiz aka bunga? 2 tonna oshiq. 2 tonnadan oshiq. Oldin ochib yuboringchi aka. Balon yangi ekan, ha? Ikkitadan projektor. Moy rasxot yo'q. Salar kedan hozirgi moment. Nechta rasxot qiladi aka bu? 7ta 8ta rasxoti bor. Balonlar yangi qo'yib qo'ygan ekan, albatta. Ko'rishlaringiz mumkin, persiya bu narsalari ham bo'ladi. Bizim Mekke'ye çıkan duflarımız var. Buldu. Bir minit aka hazır ha? Evet. Neç pul aka narxı? 8.5 min, ozgina kami. 8.5 min dolar. Ozgina kami bor. Bozor narxiga yo'q hali. Ha. Qancha puli bor chiqsin aka? Yo'q, naqdga faqat. Naqd puli bor, sanayman degan. Ozgina kami bor. Ozgina. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 292. 62. 65. Faqat naqd pulga. Variant barter ham yo'q. Cheriz bank ham yo'q. Yo'q, faqat naqd pul. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroq qilishadi, motorda rasxot yo'q, orqa moslari yaxshi. Ikraska bo'lib, udar bo'lib kaltaygan joylari yo'q, ha? Xo'p.
2005 yılda ishlab chiqarilgan Mercedes Vito avtomobili albatta. O'tgan safargi mashina qigizdim chiqmadi ya. Ko'rmagandirsiz-da bu? Sizgina addenni qigizdirasiz mana hozir ham mana men syomka qilib kelaman, addenni qilas boshqalar ichida ketdi. Ishlangan joylari bor. Ha bu her hiç nasıl akımıyor diyor. Saka diskele koyup koyuyorsak ya. Bu gürzavoy mu bu? Gürzavoy. Orka zimni balon diye gene. Uzun adan. Kaç yürgen bu? 210 bin. 211 bin. Arabaklar bor. Çihol radno uzun ki. Barçası bor elbette. Sidinalar kızıydı. Kendisinin bor. Poli taşlap koyulgen. Zavatsız koyu ya bunlar. Radeş misin? Zavatsız koyu. Kendisinin işle demek ki? Neç tonla basanız bunge? 2 tonla geçe oluyor. 2 tonla geçe yüktü bir valla götürerdi. Zapaske balon bu yolda yakın bana. Koşumça. İyi plus. Persep olabilirse izan bulur adık. Yani benim olala. Hmm. Dak metal yakılıp. Çünkü Persep ne kop koysun mu? Hazır yakılıkası dizel mi ki bu? Dizel ha. Zavatski uzun matı. Neç tara sotkılar peki? 10 tara. 10 tara sotkılı yaptı. Neç bu lendek ya bu? 8200'den otu veremiz. Kime bu? Kelishilgan holatda sotiladi. Nechta rasxod bildingiz? Esimdan chiqib qoldi aka. 10 ta. 10 tagacha rasxod qo'llardi. 1 tonna, 1 yarim tonna, 2 tonnagacha olaveradi yukdi. Nech pul qilishdi aka buni? Endi qilyapti bozor. Narx. Narx hali modelga borgan yo'q-a? Bir 7000 dollar narx puli bor odamga. 7300 qildi. Ha, 7300 ko'rdi. Bergingiz yo'q. Bermagingizga berasizmi? Yo, endi ko'ramiz. Qo'shiladi-a. Telefon nomer? Telefon nomer 90'lik. 90'lik. 291. 291. 0828. 0828. Motorda başka yerlerde rasot yok mu? Yok. Udar bu, kalte yegan joyları? Yok, yok. Yok. Qayerdik maşin? Tomdan paski raske. Ha, tomdan paski raske. Şunu ayıp koyun da ki. Hop, tomdan paski raske. Yengel, yukka kılın gel. Kesmetik ya bugün ha bu? Hmm. Qayerdik ki? Şettik ki. Kokandı uzun iki. Daha kimiz bir tur hadi. Hop, bozarız bir sanki. Mercedes Vito 2006 yılda ishlab chiqarilgan. Albatta gurzavoy. Motori 646. O'ziniki ha? Ochib o'ring, bitta ko'rib o'ring aka. Yukasi Sprinter. O'zingiz nima qilasiz shekilli? Barmoq. Nima qilaman bu ham aka? Tinni qilib qo'yibsizmi buni? Muharras kutu yok aga. Yok. Vay bilmiyorum. Vay şimdi. Hop. Tayyor koyulgan maşina. Albatta. Koreyle bu avtomobilde kızı olsa. Şumke bu gama gama? Yok. Şumke bu magan ha? 362 bin yürgen. Ayrı bakları var. Pioneer magnetofonlar. Ana. Halat. Tayyor. Çekler ya bütün. Albatta şuna kastan izlegenler bu ise. Akamız yalak aç korasıyla. Maaşla tayyor halat ya ki kul gene. Rast kutumuz. Neç pul endi aka bu? 9000 dollar. Kami bor. Nechta rasod qilyapti aka? 7ta 8ta qilyapti. 7ta 8ta rasod qilyapti. 1 tonna, 1.5 tonna, 2 tonna ko'taraveradi. Ha, 2 ham tonna ham. Qanchani ko'rdi?
Narx bo'lga yo'q. Telefon nomeringiz? Top. 99 99 lik 991 47 47 991 47 47 raqamiga aloqaga chiqib so'raydi. Mashina bo'lsa bar terga. Ozmoz yetmaganini kutib yuraveramizmi? Kelishaveramiz, ha? Dokumentida muammo yo'q, xudo xolasi. Avariya bo'lib kaltaygan joylari, strashni udari. Strashni emas, ha? Suyagi butun. Suyagi butun. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Bo'ldi, necha yil? 2007 yılda ishlab chiqargan Sprinter avtomobili. Halatdan beri variantga beraman deyapsiz. Varianti bor ekan, uzunidan. Mashina tozami? Bor, kraskasi. Bor, ha, kraskasi. Kraskasi bor deyapti. 5000 dollar puli borga? Ana, hurmatli obunachilar, 5000 dollar puli borga berib yuboradi ekan mana. Konditsionerlari bor, magnitofoni bor. Yurgani qancha endi buni? 603000 yurgan. Chexollar qoplangan bir sidirg'a. Polni. Kelishilaveradi. Xudo xolasa. Mana chikarlari resor dababga bo'lgan, ya'ni yuk ko'proq olishligi uchun. Motori qanaqada aka buni? 104. 104 benzin. Benzin, metan, propan. Zadniy kamerasi bor. Mana holati. Zudlik bilan i срочный sotiladi ekan albatta. Menimcha bozor bo'yida ham, bozor bo'yicha ham bunaqa variantga mashina yo'q. 5000 dollar berib qolganini keyin berishga. Qayerlarga beramiz aka? Faqat vodiyning ichiga beramizmi? Chetga ham beraveramizmi kelishilgan holatda? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Chetga ham berilaveradi. Bugun telefoningiz rasta tutaydi ekan-da aka. Tutmayap, telefon ichim o'tdi, ish ochilmadi. Qulplab qo'ydingizmi deb, ha? Mana holat. Xullas, holati mana shu holatda. Ortiqcha narsasi yo'q, ortiqcha nima qilinmagan. Nomer bu prosta qo'yib qo'yilgan, ha, tak. Nechi pul bu narx? Narx 15 ming. 15 ming dollar so'rayapmiz. 5 ming dollar variant. 5000 dollar oldindan bersa qolganini 6 oy 7 oyga qo'yib beramiz. Kelishilgan holatda. Telefon nomeringiz? 94 lik 557 00 00 01 ga aloqaga chiqib so'radi. 15 mingdan ham 50 tin ham kami yo'q. 15 mingdan 50 tin ham kami yo'q. Variantga ham shuna ketamiz. Variantga ham shu holatda ketadi ekan mana. Variantga olaman deganlarga ham xuddi shunday foiz qo'shilmaydi. Mashina shuni bo'lib beriladi.